Endi mana u ismlik bilan gaplashamiz. Anchadan beri video qilaman deyatdim. Hamma toniydi mana shu ismlikni. Ha, to'g'rimi? Mollar yeydi lekin aytib qo'yay. Endi biz ham yeymiz, xudo xohlasa. Bu nimaga yaxshi? Yo'talga, bronxit bo'lasmi, boshqa bo'lasmi? O'sha gul tomonini shunday yuling. Qarang tiring mana. Mana shunday shunday. Gul tomonlarini shunday yulib bor-ku. Shuni maydalab, damlab iching. Ya lekin yaxshilab yuving, chang yig'iladi. Tushundingizmi? Mana shuni yulib iching, baraka top ko'rlar. 1 soat 2 soat mana qarang bunda qilasiz. 2-3 osh qoshig'ini, 2-3 osh qoshig'ini shunday tasavvur qiling, bir shunchasini. Yuling, shunchasini bir 200 gramga damlang. 1 soat 2 soat tursin. Shuni iching, baraka top ko'rlar. Qarang, yo'talingiz ketkizadi. Kuniga bir 50-50 yoki bir 200-300 gramga damlangda, kuniga 100 gramdan 3 mahal iching. Yo'talingizni ketkizadi. Bu bir aniq ketkizadi, xudo xolasa. Qorin damlab yurganlarga bor-ku, ichak faoliyati buzilganlarga, ich qotganlarga mana shuni ichib yuring, baraka top ko'rlar. Tushundingizmi? Baqirtira, ko'zingiz chiqarib yuboradi. Buni otini prosirnik deyiladi yoki malva. İçib ko'ring, rahmat aytasiz. Yo'talga zo'r, aytib qo'y. Tushundingizmi? Gazini bosing. Aytqanday? U suroqlarga ham zo'r. Qorin damlab yuradiganlarga.